Bu yerga koreyski sortini ekkan. Xudo xolasa bularni ham yozib qoldiramiz. E yana bitta asosiy sistemalardan bu kapilni sistemasi. Ko'ryapsizlar mana. Oddiy lata materiallardan tayyorlab shu holatga keltirgan. Qatorga kapilni sistema tortilgan. Keyin mana axlajeni yoritish sistemasini ham qilishgan. Ko'rayotgan bo'lsanglar mana. Xitoy Respublikasida juda ko'plab qurgan xonalarimizni hali YouTube kanaliga yoki boshqa saytlarimizga qo'yib ulgurganimiz yo'q. Inshaalloh endi sekin-sekin bularni hammasini sizlarga ko'rsatib borishga harakat qilaman. Ko'chat hozir sizlarga hisoblab berishga harakat qilaman. Bu qat oilaviy biznes hisobida ketadi. Oilaviy biznesni rivojlantiraman. Oilamda shu oddiygina oila a'zolari bekor o'tirgan bo'lsa, shularni ham ish bilan ta'minlayman. Ham oilamni o'zidan shu bo'sh turgan joyimdan daromad olaman deganlar uchun bu juda ham yaxshi biznes bo'ladi. Hasharotlarga qarshi kurashish, har xil kasalliklarga qarshi kurashish, bularda maksimal menga 250-300 dollar hisoblashib berdi. Boring 500 dollar rasod qilgan chog'ingizda ham uje siz daromadingiz kelib chiqadi. Bu sizni qiladigan xarajatingiz, bu sizni sotgan mahsulotingizni summasi. Endi hisoblaydigan bo'lsanglar, agar yerga ekkan chog'ingizda ham 3600 bo'ladigan bo'lsa, 1200 rasxod qiladigan bo'lsangiz 2400. Endi 6000 foyda qiladigan bo'lsangiz anchagina. Assalomu alaykum barcha qadrli kanalimiz kuzatuvchilari. Sizlar bilan yana men Rustam. Oxirgi qo'ygan videolarimizdan birida juda ko'pchilik kommentariya yozgan. Qani buni to'liq varianti, to'liq qo'ymagansizlar Ohangarondagi qurgan issiqxonalarda deb Ohangaronga qaytadan bordim. Bu yerdagi issiqxonamizni syomka qildim. Hozir sizlarga shuni ko'rsatib, tushuntirib o'tishga harakat qilaman. Ko'rsatishdan oldin sizlardan bir narsa so'rab qolaman. Juda ko'pchilik shu videolarimizni, juda ham eski videolarimizni ko'rib turib, endi ko'ribman deb murojaat qilyapti. Shuning uchun imkon qadar bu videoda tarqatishda o'zingizlarga yordamingizni berib, albatta like bosib, fikrlaringizni to'liq kommentariyada qoldirsanglar xursand bo'lamiz. Bugun sizlarga shu koreyski issiqxonani ko'rsatib va undan qulupnoy ekilgan qancha daromad olish mumkin. Buni sizlarga hammasini hisoblab chiqarib berishga harakat qilamiz. Endi hozir kamerada sizlar to'liq issiqxonamizni ko'rishingiz mumkin. Marhamat. Mana ko'rib turibsizlar, bir video ham chiqaruvdik. Aqlli tandon issiqxonasi deb hazil toifasida. Issiqxona juda ham yaxshi joyga tushgan. Nimagaki quyosh to'liq ustidan o'tadi. Shuning uchun ko'chatlarga ham quyosh nuri yaxshi yetib boradi. Yonbosh ligotkalarimiz bemalol ochib yopish mumkin. İçkarda harorat tushish uchun. Mana bu tomonini ko'tarib ham qo'yishgan. Bu xonamizni bir necha oy oldin bitkizib ketgandik. Ochig'i hozir shu yoqqa yo'lim tushib, yana o'tib ketyapti. Bir ko'rib o'tib ketay, syomka qilib olay deb so'radim. Ruxsat berdi egasi. Shuning uchun sizlarga ulashishga harakat qilyapman. Endi mana ichkariga kiradigan bo'lsak. İki qavatlik issiqxona ko'rib turibsizlar. İkinci qavat sentrga to'plangan. Birinci qavatni bir tomonini yonboshini ochgan, ikkinchi qavati yopiq turibdi. 6 qatorlik mana stelaj qilganda, 6 qatorlik stelajga 12 qator qulpinoy ko'chat ekilgan. Hisobda 7 ga 20, ichkarisi 19 ga 6.5 joy qolgan. Undan ham mana yuradigan yo'llari hamma joylarda qilib, keyin mana stelajlarni ko'radigan bo'lsanglar, mahalliy materiallardan tayyorlangan. Taxtadan tayyorlangan. E bularni mana oddiy lata materiallardan tayyorlab shu holatga keltirgan. Bu yerga koreyski sortini ekkan. Xudo xolasa bularni ham yozib qoldiramiz. E yana bitta asosiy sistemalardan bu kapilni sistemasi. Ko'ryapsizlar, har bitta qatorga kapilni sistema tortilgan. Keyin mana axlajeni yoritish sistemasini ham qilishgan. Ko'rayotgan bo'lsanglar mana yoritish lampalari o'rnatilgan. 4 ta lampa yoritish lampasi o'rnatilgan. Bu haqda ham ma'lumot berib o'tib ketganman videolarda. Issiqxonani mana ko'ryapsizlar.
oxirgacha ham borib ko'rsataman. Mana orqa tomoni ham 2 qavatdan iborat. Yoritish uchun kapilni sistemasi. Mana. Endi hozir sizlarga qisqa bo'lsa-da ma'lumot berishga harakat qilaman. Shu yerdan qancha daromad olishi mumkin? Mana ko'rdinglar, Koreyski qurgan issiqxonamizni. Bu issiqxonamizni bir necha oy oldin qurgandik. Ochig'i O'zbekiston Respublikasida juda ko'plab qurgan issiqxonalarimizni hali YouTube kanaliga yoki boshqa saytlarimizga qo'yib ulgurganimiz yo'q. İnşallah endi sekin-sekin bularni hammasini sizlarga ko'rsatib borishga harakat qilamiz. Bugun endi sizlarga hisoblab bermoqchi bo'lgan issiqxonamni ko'rdinglar, u issiqxonaga 1000 ta Koreyski qulpnoy ko'chatlari ekilgan. Koreyski qulpnoy ko'chatlarini ko'rganingizlardek, stellaj qilib, ikki qator qilib ekilgan. 1000 ta ko'chatni hozir sizlarga hisoblab berishga harakat qilaman. Bu kak oilaviy biznes hisobida ketadi. Oilaviy biznesni rivojlantiraman. Oilamda shu oddiygina oila a'zolari bekor o'tirgan bo'lsa, shularni ham ish bilan ta'minlayman. Ham oilamni o'zidan shu bo'sh turgan joyimdan daromad olaman deganlar uchun bu juda ham yaxshi biznes bo'ladi deb o'ylayman. Hozir mana shu yerga ekilgan 1000 ta ko'chatimizni hisoblaydigan bo'lsak, agar siz yerga ekadigan bo'lsangiz, 1000 ta sig'dirsangiz bo'ladi. Ba'zi stellajlarda ko'rsatganman, bir sotli joyga 2000 ta ham ko'chat sig'dirishgan. 2000 ta ko'chat sig'dirgan. Bu degani 2 barobar ko'proq daromad, 2 barobar ko'proq xarajat degani. Agarda u yerga 1000 ta ko'chat sig'diradigan bo'lsangiz, hozir sizlarga ham yerdagini, ham stellajdagini hisoblab o'tib ketaman. Yerdan o'rtacha 300 gram hosil olish mumkin. Bitta ko'chatdan 300 gram hosil. Juda ko'pchilik gapiradi, bitta ko'chatdan 2 kilo, 1 kilo hosil olish mumkin deb. Yo'q, men O'zbekistondagi mutaxassislar bilan gaplashib turib, realni olinayotgan mahsulotni aytayapman. Agar siz qulpnoy ko'chatini ekadigan bo'lsangiz, yerga o'rtacha 300 gram hosil olishingiz mumkin. 300 gram hosil degani, misol uchun 1000 ta ekadigan bo'lsangiz, gidetada aniq 300 kilogram 300 kilogram hosil olasiz. Bu men qishki sezonni hisoblayapman. Boring sentyabrda ekyapsiz yoki oktyabrda ekyapsiz? Siz dekabrdan, dekabr, yanvar, fevral oylarida 300 kilo qulpini olishingiz mumkin. Agarda siz gidroponika qiladigan bo'lsangiz, shunda gidroponikadan ko'proq hosil olish mumkin. 500 gramgacha olish mumkin. Ba'zi bir mutaxassislar bilan gaplashyapmiz, 1 kilo 200 oldim deyapti. Ba'zilar 700 oldim deyapti. Ba'zilar o'rtacha 600 gramdan hosil oldim deyapti. O'rtacha mana 500 gramdan hosil olgan chog'ingizda ham 1000 ta ko'chatdan 500 kilogram hosil olasiz. 500 kilogram. Agarda yerga ekadigan bo'lsangiz 300 kilogram olasiz. Endi 300 kilogram bilan 500 kilogramni ko'paytiradigan bo'lsak, to'g'ri, hozirgi kunida Alayski bozoriga borib boryapmiz, 380 ming, 400 ming, 250 mingdan ham qulpinoy turibdi. Lekin siz u sotuvchini narxidan emas, o'zingiz sotadigan narxni hisoblasangiz ham, grubiy mana mutaxassislar aytayapti, 12 dollar atrofidan sotishingiz mumkin 1 kilogramini. Endi qaysidir sortini 200 mingdan, qaysidir sortini 150 ming, qaysi birdir 250 ming bo'lishi mumkin, lekin средний, misol 125 ming bo'ladigan bo'lsa 12 dollardan. 12 dollardan sotadigan bo'lsak,
Bunisi 3 milyon 600. Bu bo'lsa 6000. Ko'rib turibsiz, qishki sezonda agar yerga ekadigan bo'lsangiz 3 milyon 600 dollarlik mahsulot sotishingiz mumkin. Agar gidroponika bo'ladigan bo'lsa 6000 dollarlik mahsulot sotishingiz mumkin. 6000 dollarlik yoki 3600 dollarlik mahsulot sotdingiz degani bu shuncha daromad oldingiz degani emas albatta. Buni o'ziga yarasha xarajatlar bo'ladi. Misol uchun 1000 ta ko'chat hozirgi paytda so'raydigan bo'lsanglar 500 so'm deyishi mumkin. Eng maksimalnisi 4000 so'mdan ko'chatlarni sotishgan. Dollarga hisoblaydigan bo'lsak, grubi hisoblaganimizda ham 400 dollarlik qulpino ko'chat sotib olasiz. 400 dollarlik. 400 dollarlik qulpino ko'chat sotib olsangiz, qishki kunida endi bu yerda teplitsaga ham borib taqaladi. Teplitsaga borib taqaladigan narsa nima deydigan bo'lsak, Farg'onada qurib bergan sixonamiz bor. Videosini YouTube kanaldan ko'rishingiz mumkin. Mahalliy sixonalar bilan koreyski sixonaning nima farqi bor? Isitishda qanday ustunlik tomonlari bor? Suv berishda qanday ustunlik tomonlari bor? Har bitta narsasini ko'rib olishingiz mumkin. Agarda koreyski sixona quradigan bo'lsanglar, sizlar maksimal ne 3 tonna ko'mir bilan, men 1 sotli joyga aytayapman, 3 tonna ko'mir bilan chiqib ketishingiz mumkin qish kunida. 1 tonna ko'mirimiz hozirgi kunda 1 million 200 ming atrofida. Bu ham 100 dollar degan 3 ton 3 tonna yakadigan bo'lsanglar, bu 300 dollar atrofida ko'mir yoqasizlar. 300 dollar. Unga qo'shimcha udobreniyalar, qandaydir vitaminlar berasizlar, hasharotlarga qarshi kurashish, har xil kasalliklarga qarshi kurashish. Bularda maksimal menga 250-300 dollar hisoblashib berdi. Boring 500 dollar rasxod qilgan chog'ingizda ham shu yerda rasxodingiz 1200 dollar bo'lyapti. 1200 dollar sizi issiqxonaga ketkizadigan rasxodingiz. Misol uchun siz sentyabr, oktyabr oyida hosilni ekyapsiz, shu bilan mart oxirida uje siz daromadingiz kelib chiqadi. Bu sizi qiladigan xarajatingiz, bu sizi sotgan mahsulotingizni summasi. Endi hisoblaydigan bo'lsanglar, agar yerga ekkan chog'ingizda ham 3600 bo'ladigan bo'lsa, 1200 rasxod qiladigan bo'lsangiz 2400. Endi 6000 foyda qiladigan bo'lsangiz anchagina ko'proq chiqadi. Shuning uchun bu men sizlarga yetkazib berayotgan ma'lumotlar. Agarda bu sohada mutaxassislar bo'lsa, albatta o'zingizlar fikringizni kommentariyada yozib qoldiringlar. Men qayerlarda xato qildim, qayerda noto'g'ri gapirdim, haqiqatdan shuncha daromad olsa bo'ladimi yoki bundan ham ko'proq daromad olsa bo'ladimi? Juda ko'p shu qulpino ekkan mutaxassislar bilan, yosh tadbirkorlar bilan, yosh oilaviy biznes qilganlar bilan gaplashyapman. Juda ko'p xato qilgan, juda ko'p katta daromad olgan. Kimdir aytishi mumkin, buncha daromad olib bo'lmaydi, olsa bo'ladi. Har bitta sohada ham mutaxassis bo'ladigan bo'lsangiz yoki mutaxassis bilan suhbatlashib, uni tajribasi bilan o'rtoqlashib ishlaydigan bo'lsangiz, albatta siz yaxshigina daromadga ega bo'lasiz. Faqatgina bunga intilish kerak, buni o'rganish kerak. Sohani o'rganmasdan kirib oladigan bo'lsangiz, albatta zarar ko'rasiz. Shunga qulpino yetishtirish bo'yicha mutaxassislarning nomerini ham qoldiryapmiz videolarda. Ular bilan ham bog'laninglar. Biz faqatgina qulpino emas, tarvuz, qovun, uzumchilik, brokoliyni qo'ydik. Har xil poliz ekinlarni qo'yamiz. Yana sizlarda qandaydir sohada mutaxassis bo'lsanglar, taklif qilinglar. Buni ham bir yurtdoshlarimizga yetishtiraylik. Qo'pol bo'lsa ham Rossiyada, Qozog'istonda, qo'shni davlatlarda ishlab kelishadi, mashina oladi yoki topgan daromadini yana sarflab olib turib, keyingi yili yoki yana 1-2 yildan keyin chetga ishlagani ketishyapti. O'zimizda juda katta imkoniyatlar bor. Buni ko'rib, bilib, foydalanib, millionlar foyda olayotganlar juda ko'p. Shuning uchun sizlar ham imkon qadar o'rganinglar. Biz qo'limizdan kelgancha sizlarga ma'lumot yetkazishga harakat qilyapmiz. Agarda bizdan kamchilik bo'ladigan bo'lsa, yanada mutaxassislar bilan
murojaat qilinglar, kattaroq daromad olinglar. Chet ellarga chiqib turib ishlagandan ko'ra o'zimizda ham yaxshigina foyda olish mumkin. Sizlarga bugungi qisqagina yetkazmoqchi bo'lgan ma'lumotimiz shu edi. Xudo xohlasa sizlarga yana yaxshiroq, yangilik, innovatsionni takliflar kiritishdan to'xtamaymiz. Sog' bo'linglar, keyingi videolarda ko'rishguncha.